ta'lim sifatini baholash PISA tadqiqotlari dasturi asosida xalqaro tajribalar mavzusida seminar trening bo'lib o'tdi. Ushbu seminar treningda ta'lim sifatini baholash PISA tadqiqotlari dasturi asosida xalqaro tajribalarni o'qish savodxonligi bo'yicha metodik tavsiyalar berildi. 10 mart kuni tumandagi 40 sonli maktabda o'tkazilgan mazkur seminar treningda tumanimiz umumta'lim maktablarining ona tili va adabiyot fani o'qituvchilari ishtirok qildilar. Ularga PISA tadqiqotlari dasturi asosida xalqaro tajribalarda o'qish savodxonligi bo'yicha topshiriqlar ustidan ishlashda o'qituvchilarda qanday ko'nikma va malakalar shakllanishi zarurligi haqida tavsiyalar berildi. Berilgan metodik tavsiyalar orqali o'quvchilarda ushbu ko'nikma va malakalar shakllanishi yuzasidan fikr almashildi. Bu bo'yicha o'qituvchilar bilan iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti tomonidan o'tkaziladigan PISA tadqiqoti doirasida foydalanilgan materiallar asosida nazariy va amaliy mashg'ulotlar tashkil qilindi. 2021 yilda O'zbekiston xalqaro baholash dasturi PISA testidan o'tadi, PISA test sinovidan. Bu PISA test sinovi asosan 3 yo'nalishda o'tkaziladi. Bu matematik savodxonlik, tabiiy fanlar savodxonligi va o'qish savodxonligi. Bugungi kunda maktablarda o'qituvchilar orasida mana shu yo'nalishlar bo'yicha seminar treninglar tashkil etilmoqda. Bulardan o'qish savodxonligi bugungi treningimizning asosiy mavzusi hisoblanib, o'qish savodxonligi degani bu o'zi nima? O'qish savodxonligi deganda bu faqat o'sha matnni to'g'ri o'qish, tutilmasdan bir tekis sharlatib o'qib berish emas, balki o'sha o'qigan matnda muallif nima demoqchi yoki bu matn orqali o'quvchi qanday ma'lumotni olishi kerak kabi ma'lumotlarni tahrirlash, o'ziga kerakli xulosalarni olishlari tushuniladi. O'quvchilar amaliy mashg'ulotlarda siz tishingizni qanday tozalaysiz va qon topshirish mavzularida topshiriqlarni bajardilar. Topshiriqlarni bajarish jarayonida PISA xalqaro tadqiqotining mazmun mohiyati, uning o'qish savodxonligini baholash yo'nalishiga oid asosiy tushunchalarning ta'rifi, topshiriqlar, ularning tavsifi va yechish bo'yicha metodik tavsiyalar oldilar. Seminar treningda tajribali o'qituvchilar matnda berilgan kichik ma'noni ham ilg'ashga harakat qildilar. Ular matn shakl va mazmun xususida mulohaza yurita oladilar va ma'lumot aniqligi uning sifatini tanqidiy baholadilar. Tajribali o'qituvchilar matndagi ma'lumotning ishonchliligi va sifatini, ya'ni ma'lumot yaroqli, yangi, to'g'ri va bir yoqlama emasligini aniqlay oldilar. Baholash jarayoni ba'zan o'qituvchidan ma'lumot mansabini aniqlash va baholashni talab etdi. Jumladan, muallif tajribalimi, yaxshi ma'lumotga ega yoki obyektivmi va hokazo. Amaliy mashg'ulot davomida shakl va mazmun borasida esa tajribali o'qituvchilar matn yozishning uslubi va sifatiga e'tibor qaratishni o'rganishdi. Bu bo'yicha o'tkazilgan amaliy mashg'ulotlarda muallifning fikr va maqsadini qanday ifodalaganini, matn yozilishining shakli va mazmun o'rtasidagi aloqadorlikni baholay oldi. Baholash va mulohazakorlik shubhasiz o'qish savodxonligining bir qismi, ammo ularning salmog'i bugungi kunda o'quvchi duch keladigan ma'lumotlar xilma-xilligi va ularning miqdori bilan o'sib bormoqda. Shu sababli o'quvchilarda ko'p qismli va qarama-qarshi fikrli matnlarga duch kelgan ulardagi tafovutlarni aniqlash usullaridan xabardor bo'lishlari lozim. Odatda tafovutlar bilan ishlash o'quvchidan o'zining ishonchli manbalariga asoslanib, qarama-qarshi fikrlarni aniqlashi va ularning ishonchliligini baholashini talab etadi. Ushbu ko'nikmalar zamonaviy o'qishning ko'p qismini o'z ichiga olgani sababli 15 yoshli bolalar xilma-xil matnlarni umumlashtirish, taqqoslash, tushuntirish kabi qiyinchiliklarga nechog'lik tayyor ekanliklarini aniqlash muhim masala hisoblanadi. Bugun tumanimizdagi 40 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida PISA xalqaro dasturlar doirasida o'quv seminari tashkil etilmoqda. Biz bilamizki, PISA xalqaro dasturlar doirasida o'quv seminarlari 3 yo'nalishda tashkil etiladi. Birinchisi o'qish savodxonligi, ikkinchisi matematik savodxonlik, 4-chisi tabiiy savodxonlik hamda kreativ fikrlashga doir bo'lgan savodxonliklarimizni oshirib boramiz. Bugun aynan 40 maktabda umumta'lim maktablarimizning ona tili va adabiyoti fani o'qituvchilari bilan birgalikda o'qish savodxonligi bo'yicha o'quv seminari tashkil qilingan.
Biz bilemiz ki, mineke PISA halkara desturlar dairesinde teşkil edilirken bu tapşırıkların emel ikonikmelerini şekillendirmiş okutucularda metiller yüzesinden tanışış, vetiller boyunca emeli maşgulatları teşkil kılış, okuyucularga bu tapşırıklar yüzesinden ko'nikma malakalarini shakllantirish bo'yicha metodik yordamlar berilmoqda. Mana maktab 40-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining ona tili va adabiyoti fani o'qituvchisi Nodira tomonidan bugungi o'quv seminari tashkil etildi. Bu o'quv seminarida barcha umumiy ta'lim maktablarining ona tili va adabiyoti fani o'qituvchilariga shu o'qish savodxonligi bo'yicha birinchi topshirig'imiz bu siz tishni qanday tozalaysiz mavzusi doirasida olib borilyotir. Az o'qituvchilarimiz bu bo'yicha amaliy mashg'ulotlarni bajarmoqda va o'zlarini ana shu PISA xalqaro topshiriqlari doirasida sinab ko'rishadi. Biz bu sinovlarni ko'rib o'qituvchilarga nima uchun bu sinovlarda yanglish yoki bo'lmasa bular ustidan yo'l qo'yilgan bo'shliqlar bo'yicha metodik yordamlarni yanada tashkil etamiz. Shunda o'ylaymanki, umumta'lim maktablarimizda o'qituvchilarimiz tomonidan tashkil etiladigan bu topshiriqlar yuzasidan amalga oshiriladigan o'quvlar samarali bo'ladi va natijada o'quvchilarimiz xalqaro baholash dasturlariga bosqichma-bosqich tayyor bo'lib boradi degan umid qilamiz. Seminar trening davomida amaliy mashg'ulotlarda umumta'lim maktabi ona tili va adabiyot fani o'qituvchilari o'z dars jarayonida PISA xalqaro tadqiqotining mazmun mohiyati, uning o'qish savodxonligini baholash yo'nalishiga oid asosiy tushunchalarni o'quvchilarimizda shakllantirishga qaratilgan metodlar, usullarni o'rgandilar.